Buni endi sotib olmasam bo'lmaydi. Turishini qaranglar. Apelsinmi, mandarinmi? Dù em bán đầy kìa, chẳng ăn không? Shek klass. Sifatiga gap yo'qda lekin. Hop, 9 tasi 10 ming won ekan. Kichkinasi. Kattarog'i 8 tasi 10 ming ekan. Qovun. Bu yoqda qulpinay, qulpinay. Hop, nima deyapti? Ikkita paksidagi, ikkita paksi 10 ming, bitta olsak 6 ming ekan. Har xil ekan. Bittasi 7,5 ming ekan. Qulpinay yaxshi, zo'r. Ochib qo'yibdi, manisi yopiq ekanda. Yo'qda o'sha mandarinni olmasam bori. Apelsinda yana apelsin bo'lsa kerak. Apelsinda bu. Shu klass. Nok, nok bor bu yerda. Hop, oltitasi 5000 won ekan. Shunaqami? Oltitasi 5000 won. Buni qattiq ushlash mumkin emas, ezilib qoladi. Yumshoqda rosa. Buni turishini lekin quyosh ham bo'lib turibdi bu yerda, o'sha quyoshga qo'yib qo'ygan, yaltirab turadi.